شمالی افغانستانی بغدای و باشکه باشاک اکنلر بازار مشتریلر بلند گوجون. Hozirda dehqonlar bir qator davlat tomonidan qo'yilgan cheklovlar va mablag' kamligiga yuz tutishgan. Ular yetishtirgan mahsulotlarining bir qismini sotish uchun shu bozorga olib kelishadi. Bozor o'zlar bo'ladi inshaalloh mana shu mandayin to'rga bizlarni nimamiz bor. Bir joyki dehqon tushirotgan ketiradi, bug'doy ketiradi, naxod ketiradi, zag'ir ketiradi, kunjut ketiradi. Biltirdi o'tganlar shu gaplar yo'q edi. Inshaalloh bu yil ko'p keladi, mardumga ko'p qoribor yaxshi, o'sha o'zidan ziyod bo'lgan ketirib sotadi. Boradi boshqa bozor xarj qiladi. Shu vatanimizga yaxshi kishtikor bo'lgan shu pullar yaxshi dehqonlar olib keladi, ulusvorliklardan jallovlar olib keladi, bizlar xaridorlik qilamiz. Un qilamiz Osiyo yog'iga, past mardumga arza qilamiz, yaxshi non keladi, mardumlarga xush. Din Muhammad dehqonlar shimoliy Afg'onistonning qaysi hududlaridan bozorga bug'doy olib kelishini aytadi. Bir tedod masalan kam 10% 20% shu mahaldan atrofdan ulusvorlardan keladi. Boshqalari mazordan kelish. Mazorda ham o'z vatanimizga tavlid bo'ladi-da, shu Balx, Sho'lgar yo masalan Shurtepa, Davlatobod shulardan mazorga jam bo'lib bug'doylar keladi. Yana o'rdan do'kondorlar oladi, u do'kondorlardan yana bizlar mardum olamiz, bergan intiqol beramiz. Din Muhammad bug'doy hosilining oshishida Afg'oniston shimolida qurilayotgan Qo'shtepa kanalining ham o'rni borligini ta'kidlaydi. Shu kanal Qo'shtepa ikki sherga suv kelyapti. Agar davlat shuni kush qilib, millat hamkor bo'lib, agar shu suv shu Anxoyga viloyat Foryobga shu ulusvorlarga kelsa, inshaalloh men chilinj beramanki, inshaalloh shu hosilot bo'lsa, tan xorijga bizlar ehtiyojimiz aslan inshaalloh bo'lmaydi. Mulla Abdulqayim o'z o'rnida hosildorlikka xayriya tashkilotlarining dehqonlarga tarqatayotgan yordami ham hosildorlikning oshishiga ta'sir qilganini aytadi. Shu himoyat qilib to'xtam mana ba ko'makoy shu daftarlar bor, ko't kimyovi, bug'doy shu narsalarni mardumga ko'mak beryapti, ko'p mardumga himoya bo'lyapti. Muhammad Hoshim ismli bu ishbilarmon 11 yildan beri bozorni bug'doy va un bilan ta'minlaydi. Biz ko'proq un ketiramiz, bug'doy ketiramiz o'shaqdan. Soloy suvxtlarga, sho'rga bizlar shu do'kondorlarga ketirib, arza qilamiz, hamma do'kondorlar to'niydi, hamma mardum kelib sho'rni olib ketadi. U bozorga un keltirilishi nisbatan kamayganini hamda bu yil do'konlarga tarqatish uchun tashqi davlatlardan bug'doy keltirmaganini aytadi. Unchaki bug'doy ko'p keltiradi, u bug'doylarni ketinib sho'rga hamma do'kondorlar biladiki, bug'doy sho'rni o'zidan oladi, ammo un ketiramiz. Uni Qozog'istondan keladi, O'zbekistondan keladi, shu qishloqlardan keladi. Bizda bu yerga ketiramiz, ilgarki yillardan qada bu yillarga un kamroq ketadi maqsad. Bug'doy tan ketgan ob shu pullargacha. Ushbu tijorlar bu yil bug'doy narxi ancha tushganini ta'kidlashadi. O'tgan yili bir serbug'doy 300-300 rf edi. Olib bu yil bo'ldi 140 rf, 150 rf. Ko'pda nisb tafovut qilgan. Ko'p yaxshi inshaalloh, ko'arzon. Bexi 150 rf, 140 rf. 10 mingga bug'doy oling, bir yilga 5-6 nafarlik farmga 6 oy 7 oy ketadi. Avvalroq Tolibon ziroat vaziri Atoulla Amari bug'doy yetishtirishni ko'paytirish borasidagi sa'y harakatlar haqida bizga gapirib berganida jumladan shunday dedi. Hozirgacha 3 yildan beri alhamdulillah ko'p yaxshi 30-40% inshaalloh biz bu borada pesh ketganmiz va kecha kunduz ko'rish qilamizki bir dehqonimizda bir tashlagan tuxum ham unga hosil olib keldi. Shu o'rinda Maymana bozoridagi tijorlarning ham davlatga payg'omlari bor. Hukumat qoyim bo'lib mahkam bo'lib ketaversa inshaalloh shohat mardimdan dehqondan olib yana boshqa mardimga g'aribga shohat arzonroq sotsalar.